avtobuslar uchun hozirgi kunda alohida yo'laklar ajratish masalasi ko'rib chiqilmoqda xabaringiz bor toshkent shahrining al shu alisher navoiy ko'chasida bu ham o'zi amir temur ko'chalarida tajribadan o'tkazilgan umuman dunyo tajribasida ham bu o'zini o'rniga ega negaki bitta avtobusda yuradigan odamlarni yo'lovchilarni agar yengil mashinalarga joylaydigan bo'lsak bu taxminan o'ttiz qirq barobar ko'proq joyni egallaydi hozirgi kunda toshkent shahriga bir <laughs> kunda o'rtacha <laughs> 600-650 mingta avtomobil harakatlanayotgan vaqtda avtobuslar uchun toshkent shahrining markaziy ko'chalarida alohida yo'laklar ajratilishi juda dolzarb va muhim masalalardan bittasiga aylanmoqda aynan hozirgi kunda muhtaram prezidentimiz topshiriqlariga asosan toshkent shahrining birinchi navbatda 3 ta ko'chasi tanlab olindi keyinchalik esa 36 ta jami shunaqa yo'laklar tashkil qilinadi mazkur yo'laklarning afzalligi shundaki ulardan faqatgina avtobus harakatlanishga ruxsat etiladi bundan tashqari tez yordam avtomobillari barcha miltillovchi mayoqchaga ega bo'lgan yong'in xavfsizligi xizmati va ichki ishlar miltillovchu jihozlangan ichki ishlar avtomobillari ham harakatlanishi mumkin qolgan avtomobillarga esa harakatlanish taqiqlanadi va bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga asosan ma'muriy tartibda javobgarlikka olib keladi yana bir savol tug'ilishi mumkin shu yo'llar yoqasida yo biron bir ko'chalarga kirish orqali shu yo'lni bosib o'tish kerak bo'lgan taqdirda bu yo'l harakati qoidalarida yozib o'tilgan punktir bilan ajratib o'tilgan joylari bo'ladi bu yo'lakchani tashkil qilinayotgan davrda bu narsa hammasi hisobga olinadi qanaqadir ko'cha bilan kesishadigan bo'lsa agar o'sha yerda punktirlar belgilab o'tiladi punktir degan shu uzuq chiziq uzuq chiziq orqali o'tga kirishga ruxsat etiladi har qanday avtomobilga va o'sha şey, ko'cha boshlangan joyda bu punktirni ham ta'sir doirasi tugaydi xuddi shunday shu ko'chalardan chiqishda ham ellik qirq metr uzoqlikdagi masofa beriladi avtomobilga avval avtobus yo'lagidan harakatlanib keyin asosiy harakatlanish qismiga chiqib olish uchun bu hammasi yo'l harakati qoidalari bilan belgilab qo'yilgan